$2170 evaziga siz ko'rib turgan mana shu xonadonni to'liqligicha tashqarisi va ichkari darvozaxonalari bilan birgalikda tunikafon qilib berdik. Agar videoni boshdan oxirigacha ko'rsangiz, video oxirida bu xonadonimizga qancha kvadrat tunuka sarf qilganimizni ham aytib o'taman. Xonadonimizning tunikafon ishi oq rangga mokri rang kombinatsiya qilingan holatda bo'lib bitdi. Darvozaxonaga oppoq rangdan ko'proq aralashtirilgan holatda yorqinroq svetda qilib bitkazib berganmiz. O'rtasini esa shaxmat qilib berganmiz. Juda ham go'zal holatda bo'lib chiqdi. Ishimiz yoqqan bo'lsa, bitta laykni qizartirib qo'ying. Hurmatli obunachi, bu xonadonimizga jami bo'lib biz tunukaning rasxodiga hisoblaganda 190 kvadratga yaqin tunuka rasxod qildik. Bu biz ishlatgan tunukamizning rasxodi joyning kvadrati emas, undan tashqari 37 metr mana bu slif tarnovlarini o'rnatib berdik. Shunda xonadon egasiga jami bo'lib $2170 evaziga mana shu xonadonimizni to'liqligicha barcha xarajat ichida reyka samarezli esa o'rnatib berish usta xizmatlari bilan birgalikda mana shunaqa go'zal holatda qilib berdik. Mana shu videoga bitta layk bosib, uyni tunikafon qilmoqchi bo'lib yurgan tanishingizga yuborib qo'ying.